Uyda bor masalliqlardan judayam tez va mazali og'izda eriydigan tvorojniy pirog tayyorlaymiz. Bu pisochniy pirog ishoning har qanaqa kremli tortlarni yo'lda qoldiradi. Ishni 200 gram margarinni idishimizga solib, ustidan un solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Xohlasangiz cho'rqa qilsangiz ham bo'ladi margarinni. Men qo'limda urvoq qilib oldim. Ustidan rasrixlitr bir choy qoshiqda va shakarni qo'shib, shunaqa urvoq holatga keltirib yaxshilab aralashtirib olamiz va 2 qoshiqcha smetana yoki qolib ketgan qaymog'ingiz bo'lsa qo'shib, uni ham urvoq qilib olamiz. Nachinkamizni boshlaymiz. Tvorogga shakar, yana 2 qoshiqcha smetana yoki qaymoq, bir dona tuxumni qo'shamiz va massamizni yaxshilab aralashtiramiz yoki blender qilib olsangiz ham bo'ladi. Pisochniy holatdagi xamirimizni qolip ustiga solib, mana shunaqa qo'limiz bilan tekislab olamiz yarmini va ustidan nachinkamizni solib, uni ham tekislaymiz. Va qolgan yarim qismini xamirni shunaqa qo'limizda yoyib, nachinkamiz ustidan sepib olamiz va ustidan yana ham chiroyli mazali bo'lishi uchun shakarni ham sepib yubordim. 180 gradusda 40 daqiqada shunaqa ham mazali va tez og'izda eriydigan tvorojniy pirog tayyor bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, yaqiningizga ulashib, like bosishni unutmang.